10 kun vaqt bor. 10 kundan keyin stop bo'ladi. Shu mashinalar sizga nasib qilsin. Harakat qilinglar, shu chekingiz 10 kunning ichiga bo'lsa, обязательно siz 1000 dollar olasiz. Просто так olasiz. Harakat qiling, bilet oling, birta olasiz, 100 ta olasiz, 1000 ta olasiz. 10 рӯз вақт дорем. 10 рӯза касе ки билет мехарад, любой мошина бизана, шо ҷоизара 1000 доллар рӯи капота мемонам. Биёин, бигирем, ошно шавед. Пули тоҷикати 10 000 мешавад, 9500 сомон мешавад. Бигирем, ошно шавед. Ина мошинчаҳои бомба бомба насибтон кунад. 31 та мошина, birtasi лайк поддержка uchun, faqat поддержка qilamiz, laykni bosamiz, Telegram kanalga obuna bo'lamiz. Вообще bomba moshin, chiroyli moshin. Shu moshinlar ham sizga nasib qilsin. Harakat qiling, bilet bor, olinglar. O'zbekistondan olasiz, Qirg'izistondan olasiz, faqat chekni WhatsAppga jo'nating. Sabr qiling, biletlaringiz keladi, aka ukalar. 70 rubl rublga, tojik so'miga 8 somoni, o'zbek so'miga 11 000 so'm. Shu moshinlar hammangizga nasib qilsa, laykni bosamiz, kommentariy yozamiz, подписка qilamiz. YouTube, Instagram, TikTok, Telegram kanalga, особенно Telegram kanalga обязательно obuna bo'lib qo'yamiz. Salom alaykum, aka ukalar, laykni bosinglar, kirgan barobar. Salom alaykum, barodar azizman, laykora bizaning. Aka ukalar, 10 kun vaqt bor. 10 kun ichida kim любой moshina yutsa, shu moshina yutsa, 1000 dollar kapoti ustiga qo'yaman, olasiz. Moshina olasiz, yana kapoti ustiga 1000 dollar qo'yaman, olasiz. 1000 dollar, aka ukalar, просто moshina ham olasiz, 1000 dollar ham olasiz. Shu uchun chekni WhatsAppga jo'natasiz, ismini yozasiz, sabr qilasiz, sizga bilet keladi. Narxi biletimiz 11 000 so'm, 10 tasiga bitta qo'shib beramiz. Shu mashinalar sizga nasib qilsa, to'rtta Netta GT bo'ladi. Shu hozir ikkita съёмка qilganmiz, yana трёхсотка, bilasizki, uchta kvartira, yana трёхсотка bor. Shu mashinalar ham sizga nasib qilsa, oshi halollik bo'lak. Shu mashinalar ham sizga nasib qilsa. Ko'rdingiz a, shu mashinalar bomba bomba mashinalar. Shu mashinalar ham sizga nasib qilsa, aka ukalar, shu mashinalar ham sizga nasib qilsa. Laykni bosamiz, поддержка qilamiz. Бародар, лайкора мезанем, комментарий менависем. 10 рӯз вақт дорем. 10 рӯза касе ки билет мехарад, любой мошина бизана, шо ҷоизара 1000 доллар рӯи капота мемонам. Биёин, бигирин, ошно шавед. Яъне пули тоҷикати 10 000 мешавад, 9500 сомон мешавад. Бигирин, ошно шавед. Ина мошинчаҳои бомба бомба насибтон кунад. Лайкора мезанемо. Ина якта дига бу мошинчаи бомба, бо якта дига мошинчаи бомба, шербачико, бо якта дига мошинчаи бомба, бо ина якта дига мошинчаи бомба. Барои лайку комментариятон Матиз подарка, худтон медонед ку. Ҳаракат мекунем, лайкҳоро мезанем, шербачако. Ина мошинчое ки ма мемонам дар бозӣ, оши ҷонтон шава. Ҳаракат мекунем, чиптора мегирем, лайкни босамиз. Shu mashinalar hammangizga nasib qilsa. Xo'p, 31 ta mashina, birtasi лайк поддержка uchun, faqat поддержка qilamiz, laykni bosamiz, Telegram kanalga obuna bo'lamiz, faqat rasmini skrinshot qilib olamiz. 1000 dollar kapoti ustiga olasiz. Shu mashinalar hammangizga nasib qilsam. Biz O'zbekistongamiz hozir. Shu mashinalar ham sizga nasib qilsa. 10 kun vaqt bor. 10 kundan keyin stop bo'ladi. Shu mashinalar sizga nasib qilsin. 10 kundan keyin shu stop bo'ladi. Nima uchunki, shu kapotni ustiga 1000 dollar qo'yaman. Harakat qilinglar, shu chekingiz 10 kunning ichiga bo'lsa, обязательно siz 1000 dollar olasiz. Просто так olasiz. Harakat qiling, bilet oling, birta olasiz, 100 ta olasiz, 1000 ta olasiz, qancha olasiz olasiz. 10 taga birta qo'shib beramiz. Shu mashinalarni ko'rdingiz a? Вообще bomba moshin, chiroyli moshin. Shu mashinalar ham sizga nasib qilsin. Harakat qiling, bilet bor, olinglar. Ko'rdingiz a? Hamma moshin, shu mashinalar ham sizga nasib qilsa. Bomba bomba moshin. Bu вообще bomba moshin. Bu вообще judayam чёткий moshin, judayam chiroyli moshin. Ko'rdingiz a? Bu Malibu, Malibu chiroyli. Busi ham Malibu. Malibu вообще chiroyli mashinalar sizga qo'yganmiz, siz uchun. O'zbekistondan olasiz, Qirg'izistondan olasiz. Faqat chekni WhatsAppga jo'nating, sabr qiling, biletlaringiz keladi, aka ukalar. 70 rubl rublga, tojik so'miga 8 somoni, o'zbek so'mga 11 000 so'm. Shu mashinalar hammangizga nasib qilsa, laykni bosamiz, kommentariy yozamiz, подписка qilamiz. YouTube, Instagram, TikTok, Telegram kanalga, особенно Telegram kanalga обязательно obuna bo'lib qo'yamiz. Shu mashinalar sizga nasib qilsin. Iltimos, kim Telegramga obuna bo'lib qo'yadi, обязательно отписаться qilmanglar. Telegramga turing обязательно. Sizga omad, hammangizga omad tilayman. Sog' bo'ling.